Assalomu alaykum, Masтерская аппетита kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga raffaello qilishni o'rgataman. Buning uchun bizga 100 gram kokos sтружкасiga 200 gramcha сгушонное молоко kerak bo'ladi. Сгушонное molokoni solganimizdan keyin yaxshilab masallig'imizni aralashtiramiz. Yana dumaloq shaklga keltirayotganimizda sgушонное moloko kamroq bo'lsa, o'zi quruqroq bo'lib turadi. Yaxshi dumaloq bo'lmayotgan bo'lsa, yana ozgina sгушонкаdan qo'shsa bo'ladi. Yaxshilab aralashtirganimizdan keyin mana tayyor bo'ldi. Qo'limizga oz-ozdan masallig'imizdan olib, o'rtasiga fundukdan qo'yamiz. Fundukni xohlasanglar postini tozalab, quritib, keyin postisiz ham qilsa bo'ladi. Funduk bo'lmasa shart emas. O'rtasiga yong'oqmi, bodommi, uyingizda nima bo'lsa solsa bo'ladi tabiga ko'ra. Mana ustiga yana kokos sтружкасiga yaxshilab dumaloq qilib teg'izib olib, tayyor bo'ldi raffaellomiz. Xuddi shunaqa qilib hamma masallig'imizni qilib chiqamiz. Qo'lingizga yopishayotgan bo'lsa, har qilayotganingizda qo'linglarni yuvib tursa, o'shanda osongina bo'ladi. Shunaqa qilib hammasini birma-bir qilib chiqiladi. Bu retseptimiz oson, juda ham qilib ko'ringlar, vaqtni unaqa ko'p olmaydi. Choylar bilan juda yaxshi ketadi. Shunaqa qilib hammasini birma-bir qilib chiqiladi. Raffaellomizni qilib mehmonlarga stolga qo'ysangiz ham bo'ladi. Stolda juda chiroyli turadi. Shunaqa qilib hammasini birma-bir qilinib chiqiladi. Mana azizlar, raffaellolarimiz ham tayyor bo'ldi. Xohlasangiz qog'ozli qolipchalarimizga ham solsa bo'ladi. Stolimizda juda chiroyli turadi. Retseptimiz yoqqan bo'lsa, do'stlaringiz bilan ulashing, podpisatsiya qiling, like bosing.